Har bir sohaning rivoji bilimga, ilmga bog'liq. Davlatimiz rahbarining qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishda ilmiy yondashuvlarga asoslanish, zamonaviy texnologiyalardan foydalanish borasidagi islohotlari sabab bugun g'allachilikda ham salmoqli o'sish dinamikasini ko'ryapmiz. Bir paytlar 30-40 sentnerdan hosil olingan maydonlardan bugun 100 sentnerdan ortiq hosil ko'tarilyapti. Buvayda tumanidagi Alqon Agrotex fermer xo'jaligi gektardan 120 sentnerdan hosil olishga erishgani fikrimizga dalildir. Bundan 6-7 yil avval 40 sentner, 50 sentner, juda zo'rasi 60 sentner g'alla olardi. Ketganda 90-100 sentner olgan bo'lsak, bu yil 120 sentnerlik asosiy sababi yurtboshimizda tashabbuslari bilan g'alla klasterlarini, paxta klasterlarini tashkil etilganligi, ta'minot o'z vaqtida bo'layotganligi, o'g'itimiz, salarga yoqilg'imiz o'z vaqtida dalamizga yetib kelyapti, vaqtida solyapmiz. Shunda natijasi mana ko'rib turganlaringizdek, g'allamiz bil juda ham chiroyli. Bundan biz ham xursandmiz, xalqimiz ham dasturxoniga ne'matlarni tortishga biz ham xursandmiz. Joriy g'alla mavsumida Buvayda tumanida 6800 gektar maydonlarda boshoqli don yetishtirildi. Mavsum davomida 222 ta fermer xo'jaliklariga 4 ta g'allachilik klasterlari tomonidan o'z vaqtida qishloq xo'jaligi texnikalari, o'g'itlari yetkazib berildi. 1,5 ming gektar maydonda yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi joriy etildi. Pirovardida esa tuman da ko'zlangan marradan ortiq hosil olindi. G'allachilik haqiqatda katta daromad keltiruvchi sohaga aylanayotgani, fermerlarga bu yo'nalishda qator qulayliklar yaratilganidan soha vakillari mamnun. Ham fermer daromadini oshiryapti, ham fermerni ilmiy savodxonlik darajasini oshiryapti. Kel bog'doy sotib turgan bo'lsa, bu yil mana birjadan yoqilg'i olishni o'rgandi, o'g'it olishni o'rgandi. Erkin savdoda sotganimiz bizga juda ham katta foyda bo'lyapti. Ayni kunlarda olib borilayotgan yana bir muhim tadbir g'alladan bo'shagan yerlarni ijtimoiy daftarlarda turuvchi ishsiz fuqarolarga berib, takroriy ekin ekish ishlarini jadallashtirish. Bu jarayonlar ham Farg'onaning barcha hududlarida bosqichma-bosqich olib borilyapti. 38 ming gektar g'alladan bo'shagan yer maydonlariga takroriy ekinlarni joylashtirishi reja qilinib olinib, agronomlarimiz, fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari kengashi tomonidan sabzavotlar, kartoshka, poliz ekinlari, moyli ekinlar bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida kam xarajat yetishtiriladigan, eksport bo'ladigan oziq-ovqat mahsulotlarini bugungi kunda yetishtirish bo'yicha o'zlarining tavsiyalarini berib kelishmoqda. G'alladan bo'shagan maydonlar ajratib berilgan tomorqachilar kooperatsiyalarga biriktirilmoqda. Buvayda tumanining cho'l hududi sholi yetishtirish uchun qulay. Shu bois bu yerda g'alladan bo'shagan yerlarga sholi ekish ishlari olib borilmoqda. E'tibor qaratsak, bitta g'alla maydonidan fermer yuqori daromad olyapti. G'alladan keyin esa bir nechta fuqarolar bu yerlarda dehqonchilik qilib, oilasiga, ro'zg'origa naf keltiryapti. Bu albatta yerdan unumli foydalanish, aholi daromadini oshirish borasidagi islohotlarning samarasi. Joriy yil viloyat bo'yicha 95720 gektar maydonda o'rtacha 80-85 sentnerdan jami 745 va 18 ming tonna boshoqli don hosilini yig'ishtirib olish rejalashtirilgan. Hududlarda o'rimni tizimli tashkil etish maqsadida 328 ta o'rim otryadlari tashkillantirildi. Ularga yuqori unumli don o'rim kombaynlari, 1696 ta don tashish texnikalari, 328 ta ko'chma ustaxonalar va 173 dona yoqilg'i tashish texnikalari biriktirilgan. Rishton tumanida g'alla o'rimi uyushqoqlik bilan davom etmoqda. Hududdagi g'alla maydoni 7500 gektar bo'lib, o'rim yig'im ishlariga 19 ta kombayn jalb etilgan. Bu yilgi mavsumga mana Neholdin kombaynni tayyorlab 700 tonnaga olib boramiz deb harakat qilib chiqdik. Mana bir kunimizga 120-130 tonna o'ryapmiz. Hozir sharoitlar yaxshi, suv o'qotlar jayjayda, eksimelni abitgacha bir kishi abdan keyin smelni olmashib o'ryapmiz. O'sha sham tushguncha o'ryapmizda. Jahonobod Farzonas fermer xo'jaligida bu yil 17 gektar yerda g'alla parvarishlandi. Sifatli hosil yetishtirishda agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida maromiga yetkazib bajarish, mavjud resurslar, mineral va mahalliy o'g'itlar hamda sug'orish suvidan unumli foydalanish o'z samarasini bermoqda. G'allamizni o'ryapmiz. Mana xudo xolasa 90-95 sentnerga obordi. Planni bajardik, ortiqchasi bilan sotamiz. Yana qolyapti qolganini shu ishchilarimizga, mexanizatorlarimizga, boshqalarga hammasiga tarqatamiz. Bo'shagan yerlarni endi hozir somonini chiqarib tashlab haydov qilamiz, tayyorlaymiz. Sabzi ekiladi, makka jo'xori ekiladi.
G'allazorlarda ish qizg'in, hosil hali ko'p. Dehqonning asosiy maqsadi esa mashaqqatli mehnati evaziga pishib yetilgan donni nest nobud qilmay yig'ishtirib olib, xalqimiz dasturxoni to'kin sochinligiga hissa qo'shishdan iboratdir.